Doğru ekan mı? Doğru. Fakat it koy. Dachaga qizlar bilan mumkinmas. Hop, bolat. Karuchi, mana ishlaring. Ayol bassen sauna. Tepa spalni pas bilyard. Tushunmadim. Pas bilyard? Podvolda bilyard. Ha. Bir soatdan keyin o'rtoqlarimiz kelish kerak edi. Qaytaraman. Qizlar bilan mumkinmas. Buning qiz bola bilan mumkinmas deyapti-yu. Biz oldimizga keladiganlar qiz bola emas-u. O'rtoqlarimiz. O'rtoqlarimiz sog'inib ketdim-da. Tarbiyasini aytmaysam. Bugun menimcha men havo yetishmasligidan komaga tushsam kerak. Jiccha hayajonlanib ketdim. Sochlaringni sariqqa. Ruxshona xon, xolasiz xonamni ko'rsatdimi? Sirasiya? Ruschani bilmay, valis tushni yechib bo'lyapti. Muhabbat til tanlamaydi. Xolasiz. Ko'rsataman xonam. Atak kirib ko'rsangiz ham bo'ladi, ekskursiyani 5 minutda tugatadi. Yuring, shularga halal bermang. Men ekskursiya qayda nachinayim, Alyonishka? Shu meni xonam. Yoqqan bo'lsa, hozir 5 daqiqada qaytaman. Ha. Darling, just dive right in. Tatala vardiyu. Muhabbati? Muhabbati? Davay, sabaka sabaka paygirayim. Otas! Anu olip oldu! Bu halde! Потом поиграем. Что за хрень? Я буду вам. Да ну, сану. Стоп. Юкатамыз. Чана вазина. Нима кыламыз? Бакырма. Чым? Секир, секир. Алена. Алена кан. Сарларге нима кызлар билан мумкин эмес. Anaqa, rozi bo'linglar. Конечно. Kene eriklar tog' tugul endi balaligi ham chiqmaydi. Tim bo'ldi, qizlar bilan.